Qadrli kech azizlarim, qizaloqlarimiz bilan birga nima tilmaylanmayapti? Adasi. Mana qizlarim chilvaylik kiyinib, hozir konsertga ketyapmiz. Oilaviy havas guruhi Bollywood artisti bilan birgalikda konsert dasturini namoyish etamiz bugun. Xudo xolisi qatta dedilar-da. Forumlar saroyi. Yoshlar saroyi. Shu yerda bo'lar ekan. Hozir sizlarga ketma-ketlikda istoriyada qo'yib boraman. Qizlarim ham raqsga tushishadi. Ha, gapir. Ayjon, mana o'rtog'imni oyisini yaqib qildim. Yaqib qildingmi? Ha. Ayjon, agar yoshlar bizni ko'rsanglar, bizni chiroyli qilib konsertda o'ynab beramiz sahnada. Kim bizga diplom berib, kim bizga qo'choq beradi. Oy, qo'g'irchoq o'ynashdan bo'ldi, chiqding, 8 yosh bo'lding uje. Mang. Shaqa gaplar. Azizlarim, kimda kim o'zini malakasini oshirmoqchi bo'lsa, hatto bo'shi to'g'ri chopqi tikishi bilsa, yangi qatga ulashi, kiyimni qatqa qilib tikishi bilsa, andazani bilmasa, bichishi bilmasa, sizlarni malaka oshirish kursimga taklif qilaman. Bemalol yozdirilishingiz mumkin. Faqatgina 15 o'quvchi qabul qilamiz. 1,5 oylik o'qish, oxirgi sertifikat hamda yaxshi o'qiganingiz diplom ham beraman. O'shaning uchun bemalol yozdiringlar. Dushanbadan o'sha dars boshlanadi, sababi 1,5 oydan keyin o'sha sertifikat beramiz. Tez yozilib olsanglar hech ham afsuslanmaysizlar. Hamyonbob narxda, xudo xolisi bu pul berganingizni million barobar qilib chiqarib olasizlar, chunki hozir tikuvchiga ko'pchilik muhtoj, eng yaxshi tikuvchiga. O'shaning uchun malakalarni oshirib olinglar, kiyamsizlanib qolmanglar. Hozir yaxshi narxlarda bemalol mana shu raqamdagi telefon qilib ma'lumot olishingiz mumkin. Aziz do'stlar, nimagadir direktor ishlab ketibdi-da. 2 yildan beri ishlamasdi. Hamma yozuv o'rganiga direktga portlab, bomba tushib, Instagram mani blokka tiqib qo'ydi. Ko'pchiligi istoriyalarim ham ko'rinmayapti. Ochilib ketdi o'zidan o'zi. Hech kimga ko'rsatmadim, no, biror kun ochilib qolar deb 2 yil kutdimman. 2 yildan keyin mana direktim ishlab ketdi. Sizlar yozganinglar hozir qo'yman-da. Ko'pchilikda juda ham o'sha dars jarayonlarni qo'ying, juda ham yoqyapti bizga deb yozgan ekansizlar. Shunday xursand bo'lib ketdim ishoninglar. Sababi dars jarayonini qo'yayotganimda uyalardim deb. Ha deb darsni qo'yaveraman, darsni ko'rsataveraman, kimga qiziqdirdim deb. Attak sizlarga qiziq bo'lar ekan. Rosa xursand bo'ldim. Keyin ko'pchilik yozishibdi, qachon yana yangi kurs ochasiz deb. Malaka oshirmoqchi bo'lgan tikuvchilar diqqatiga, keyingi storiyamda ko'ringlar. Sizlarga zo'r yangilik kerak. Very talented Havas group on the stage. Ya'ni agarda mamchuri deb nomlanadi, chunki qanchalik ko'p bo'lsa, shunchalik
boy boy. Ayol. Qanchalik kam bo'lsa, keyin u shishadan bo'lsa, shunchalik past tabaqadanligini bildiradi. Demak, bu hozir temirdan. Temirdan, lekin siz ham o'sha boylama qatoriga kirarkansiz. Albatta.